Man qala la ilaha illalloh mukhlisan min qalbihi dakhalal janna. Ixlos bilan shu kalimani aytsa jannatga kiradi. Boshqa hadislarda payg'ambarimiz aytganlar, oxirgi aytgan so'zi dunyoda la ilaha illalloh bo'lsa, bu odam albatta jannatga kiradi dedilar. Desa oson ekanda, ey. Aytib yursang shu tilingga, yo'q, bu tilni xiyonat qiladigan kuni bor. Ana shu xiyonat qiladigan kuni dunyodan chiqib ketayotgan kuningiz. Bu kalimani kim aytadi? Shu kalimani taqozosi bilan yashagan bo'lsa. O'ylamanglar, yodlab qo'ysanglar aytib beradigan narsa deb. Mo'min aytadi, Robbing kim? Robbim Alloh deydi. Dining nima? Dinim islom. Sizlarning oranglarga bir kishi yuborilgan. U kishi haqida nima deysan? U kishi aytadi, u zot Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohning rasuli, u kishiga iymon keltirdim deydi. Maloikalar aytar ekan, shunday deyishini biz bilar edik. Ular bilishar edi.